2, 3. Nima? Balandroq sakraylar. Namanganda salkam 1 gektar joyni egallagan xon baliqlari haqida gaplashamiz. Shu yerda prezidentimiz turganlar. Chunki xon baliqlariga shaxsan prezidentimizning o'zlari kelganlar. Bu taraf fermer xo'jaligi, baliq boqiladigan shunaqa 1 gektar egallagan fermer xo'jaligi, bu taraf esa restoran. Restoranda xon baliqlarni yeyishga deydi-chi. Bunday sokinlikda qattiq gapirgani ham xijolat qilyapman, to'g'risi gap. Shahar markazida ham bunaqa atmosferani topa olmaysiz. Baliq yeb maza qiladigan joyi endi topib oldim. Mana shu yerda o'tirib maza qilib baliq yeysizda, mana shu manzarani tomosha qilasiz. Qovurilgan baliq, mangalda pishgani, vkus bilan maza qilib yeysiz. Baliqli sho'rva, choylaru Allohga teyaman. Balig'i siz aytganday qilib pishirib berishar ekan. Xohlasangiz yog'da qovurishadi, xohlasangiz dimlab pishirishadi yoki mangalda shunaqa zo'r qilib berishar ekanki, ta'miga gap yo'q. Baliqqa xushim yo'q deysizmi? Marhamat, milliy taomlari, Yevropa taomlari yoki fast food hammasi bir maskanda. Sirli mehmonlaringiz bormi? VIP kabinani ko'rsataman. Ayvonchasi hozir sovuqroq, lekin yozda chiroyli atmosfera bo'ladi. Siz biznes egasimisiz? Hamkorlaringizni shu yerga taklif qiling. Dasturxon ustida har qanday shartnomani imzolaysiz. Shaharni chang havolardan qochamizda, farzandlarimizni olib aynan shu yerga kelamiz. Ular maza qilib o'yingohda o'ynashganda, biz esa turmush o'rtog'imiz bilan patlashib baliqlarni iste'mol qilamiz. O'rtoqlar, baliq mavsumida to'yib baliq yeb oling, axir bo'ladi Magniy 5S bor. Asablarimiz tinchlanadi. Uyingizga olib ketsangiz bo'ladi, akalarimiz chotka qilib tozalab berishar ekan. Bu videoni ko'rib darrovda kelgisi kelib ketdimi? Albatta keling, siz bunga loyiqsiz. Manzilni esa xalq tilida tushuntirib beraman. Lokatsiya bo'yicha Norin hududiga kiradi, lekin juda ham ko'pchilik bu yerni Uchqo'rg'on Pavorot deb aytishadi. Namangandan 25 kilometr, Uchqo'rg'ondan esa 27 kilometr. Lokatsiyani Telegram silkamizga tashladik. Siz esa bemalol shu lokatsiya orqali kelishingiz mumkin yoki quyidagi raqamlar bilan bog'laning. Sizga lokatsiyani yuborib berishadi.